Assalomu alaykum qadrdonlar, qadrdonlar. Bu xolasa Yorqin akamning qo'rasiga kelganmiz. Arashanlarni zo'rlaridan akalar. Aka buni bo'yi nechi buni? Bo'yini ko'rsatib o'tib ketaymi? Nabarat qo'yingchi. Bo'yi 90 dan baland ekan-a? 95 ga chiqaverar ekan. Garbanoslarni qarang. Yoshini ko'rsatingchi janob. Oldilari ham nihoyatda keng ekan. Maşallah. Keşe. Bunu neçe pul qilib beramiz aka? Buni bo'lishi 800. Bo'lishi 800 dollar. Akalar bo'lishi 800 dollar ekan, bo'ylari 95. Juda go'zal akalar. Qozoqonliklar. Qora hisob. Qorani ko'raylikchi. Qorani neçe pul qilib beramiz aka? Maşallah. Qora bo'lishi 700. 700 dollar qilib beramiz. Bu ham 2 yashar janob. 2 yashar. Toza hisob akalar. Bitta toza liniyalar ham bor ekan, hozir bo'ylarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bo'yi 90 dan balandga olaverar ekansizlar akalar. Maşallah. Ataman. Atamanning bolasi. Karbon degan qo'shqor. Atamanning bolasi karbon. Primoy o'g'li Ataman. Zoqtagan qo'rasidan kelgan. Zoqtaganimizning qo'rasidan kelgan akalar. Hakim Zoqjoligan qo'rasidan. Maşallah. Canavar yo'g'onliklari, kallalari hamma yo'q joyida ekan. Oyoqlariga nima deyapti akalar, oyoqlari? Bitta yoshini ko'rsatingchi aka. 2 kishi ekan canavar. Maşallah, maşallah. 2 yashar ekan akalar. Bo'ylari. Bo'ylari pashti 1 metr akalar. Bo'ylari 1 metr. Aka buni necha pul qilib o'lchadi aka? 1 metr ekan. Buni necha pul qilib beramiz aka buni? Buni bo'lishi 3000. 3000 dollar qilib beriladi. Toza liniya ekan akalar. Ash, sen nimaga buncha bezorilik qilasan? Maşallah. Ash. Bu suvaylari yo'g'on ekan. Ash. Bu necha pul aka bu? 800. 800 dollar. Oldi ham nihoyatda katta ekan janovar. Ko'kraklarni qaranglar akalar. Tishini ochingchi aka. 2 yashar akalar janovar. O'ta yo'g'on narsa ekan. Orqalari ham juda go'zal akalar. Bo'yi 95 plus. 95 ga olinaverar ekan bu endi. Bular hammasi shunday 95. Janovar. Buni necha pul qilib beramiz aka? 1000. 1000 dollar. Maşallah. Akalar layklarda ayamaymiz. Ash. Iloji boricha ko'kraklar ko'ryapsizlar kengligini janovarlarni. Ishqibozchiligiga qo'y qilaman degan akalarimizga. Hammasi toza urug'boq narsalar akalar. 2 yasharlik qo'ylarimiz janovarlar. Bari hammasi narxiga qarab mana akalar 3000 dollar aytilayotgan qo'yni o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. 2 yashar. Hamma tomonlama ortiq. Oyoqlari, kastaklari hamma yo'g'i joyida janovar. Mana bo'yini ko'rsataverasiz. Shuni ham bo'yinni ko'rsataylik. Mindilar-a buni. 1 ga yaqin ekan janovar. 95 plyusga olinaverar. Bular sotilmaydi, bular Batkentda o'g'illar, bular. Bular Batkent prami o'g'illar ekan janovarlar. Hali. Maşallah. Bo'ldi, boryapman, hozir eshik ochaman. Bo'ldi, hozir boryapman. Prami Batkent o'g'illar akalar. Quloqlari 22 ekan. Akalar layklarda Batkent o'g'illar, bular 100 janovar. Maşallah. Turon degan qo'chqorimiz bo'yi 1 metrdan oshuv. Quloq 24, endi 12. Maşallah. Endi 2 tish buzgan. Quloqlari 24 ekan akalar janovar. Sportivniy sostoяние. Shu sog'liqdan chiqqanda endi bu sovutog'lig'i joyida janovarlar.
Maşallah. Narigi buni ukasi. Birammi ukasi o'zini. Buni ukasi ham Batkenni o'g'li. Bu ham Batkent o'g'li. 11,5 oylik qo'zi qo'chqor. 11,5 oylik akalar, qo'zi qo'chqor. Maşallah. Akalar iloji boricha layklarni ayaymiz. Maşallah. Go'zalligini qaranglar akalar. Akalar telefon nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib chiqishlari mumkin, xudo xolasa. Qo'chqorlar Toshkentda turibdi. Juda kuchli narsalar, ishqibozchiligi qo'y qiladigan. Hammasini garbanos kuchli akalar. O'ta toza minglar. Akalar mana ikkinchi partiyamizga toza liniyasi bor arashanlar akalar. Qo'llari nima qilyapti? Maşallah. Akalar sog'liqlarimiz ham sotiladi, xudo xolasa. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Toza liniyasi bor arashan sog'liqlar so'ragan akalarimiz yana. Bir joyda olaman salam. Bu soni nechta aka bu yerda? Sog'liqmi? Ha, Soni 84 ta. 84 ta o'sha. Endi ichidan qaysi biri yoqsa akalar o'zlari metkalar bemalol telefon qilib mana shu qo'y yoqdi deb gaplashsalar ham bo'laveradi. Toza liniyasi bor. Qulog'i mana uni 23 chiqsa kerak yo 24 mana sog'liq. 22li, 23li, 21li, 20li ularli qo'ylar juda seroq ekan ichida janovorlar. Maşallah. Maşallah. Akalar layklarda ayamimiz. Yorqin akam qo'rasiga kelganmiz. Seleksioner, ponni seleksioner sog'liqlar akalar. Liniyasi bor. Ichida qo'zilari ham bor. Qo'zilaridan qo'qilaman, qo'qib olaman deganlarga mana akalar. Qo'zini qulog'ini qaranglar janovar. Maşallah. Akalar layklarda ayamimiz. Haqiqiy go'zallik shaydolariga. Ko'kraklarni qaranglar akalar. 2 yoshli so'g'liq ekan o'sha. Bir yil bolaga tish buzgan, birinchi qoringa. Qo'ylar 100% hammasi qochib bo'lgan ekan akalar. Qo'chqori Batkentni Prammo o'g'lidan qochgan ekan qo'ylar. Qo'chqorni ham ko'rsatib o'tib ketdim, ko'rgan bo'lsalar ham kerak. Akalar qaysi biri yoqqan bo'lsa metkalar bemalol nima qilib chiqaverasiz. Maşallah. Akalar iloji boricha layklarda ayamimiz, obuna bo'lib esdan chiqmasin. Birinchilardan bo'lib ko'rishlik nasib qiladi akalar. Qo'ylarimiz Toshkentda turibdi akalar. Bemalol telefon qilib chiqaverasizlar. Bular bitta terilgan akalar, toza narsalar hammasi. Qo'zilarni ham ko'ryapsizlar. Kalla quloqlarni ko'ryapsizlar janovorlarni. Akalar obuna bo'lib esdan chiqmasin, birinchilardan bo'lib ko'rishlik nasib qiladi.
Har doim mana shunaqa tozalaridan, zo'rlaridan qo'yishga harakat qilamiz. Toza liniya.